Premazazak natija birinchisidan zo'r. Просто qonni rangi sal nima, sal quyuqroq bo'ladi. Qonni quyuqlashgani o'sha kuni nima ham biluvdim o'zim. Trambopol iching degandi. Kim aytdi? Biz o'tirib ishlaymiz-ku. Kim aytdi Rashid? Trambopol o'sha kun kim bittasi tavsiya beruvdi menga? Bizadanmi? Yo'q, e. Bizdan tavsiya bermaymiz trambopol. Nimaga? Chunki jigarga ana tiqinish bo'lgan jigarga zarar, aspirin, trambopol. Aspirin ichaman degandim, keyin aspirin oshqozon buzadi, trampol beruvdi. Sochning onasi chopatga qilgan narsa olib beraman sizga. Bosh Ha. Boshdan 200 qon chiqarib olsa agar birinchi safar. Ikkinchisi asta asta chiqadi. Bo'sh turibdi mana ular. Ha? Mana bo'sh turibdi mana. Qaysi? Mana tepada. Ya пустой qo'yib qo'ydingizmi? Usta, mana aka. 20 ta bankadan chiqqan. Bu natija hali kasbga kelib birontasini olganman. Birinchi sizni oling. Buncha banka. Yarim litr qon oldingiz? 30 ta bankalar qo'ydim, lekin buncha qonni olganim yo'q hali hech kimdan. Bizga Kasbida. Ruhiy tayyorgarlik bo'lib turibdi-da. Shunday. Mana mendan bitta qo'yib beraman aka. Tomoningizdan bitta qo'yib beraman, ikkita. Shulardan to'rttaylik aka. Sizga janob.